Haqiqiy домашний Napoleonni xamirlarni oralari shunaqa g'ovay-g'ovay bo'lib pishadi va buning uchun o'zini siri bo'ladi. Bu sirni bilmoqchi bo'lsangiz, albatta siz bilan bo'lishaman. Qani, boshlaylik. 5,5 pilla unni olamiz va idishimizga solib, "Щедрое лето" margarinidan solib, yaxshilab uvoq holatiga keltirib olamiz. Uvog'imiz xuddi shunaqa holatda bo'ladi va unga bitta pilla suv, ozgina tuz, yarim choy qoshiq va 1 choy qoshiq разрыхлитель, bitta tuxum solib, birinchi qo'limizda yaxshilab massani aralashtirib olib, xamir qilib olamiz. Xamirlarimizni rangi shunaqa sariq va ularni 10 bo'lakka bo'lib olamiz. Bo'lingan xamirlarni bir soatga морозилка ga qo'yib yaxlatib olamiz va usti qattiq, ichi yumshoq bo'lgan xamirlarimiz 1,5 soat, 1 soatda tayyor bo'ladi. Ularni yaxshilab unlab unlab yoyamiz, chetlarini chiroyli forma berish uchun shunaqa pichoqda kesib olamiz va albatta, eng asosiy siri, vilkani shunaqa teshib chiqib, duxovkada 200 gradusda 10-15 minutdan pishirib olamiz. Qarabsizlarki, sizlarda g'ovay g'ovayli haqiqiy домашний Napoleonimiz tayyor bo'lyapti. Napoleonni yana ham mazali qiladigan narsa bu uni kremi. Albatta, kremi uchun hech qanaqa margarin ishlatmaysizlar, обязательно sariyog' ishlatinglar. Man nima sariyog'ligini Telegram kanalimga rasmini jo'natib qo'yaman. Sariyog' bilan молоко ni yaxshilab mikserlab, xuddi shunaqa holatga kelgandan keyin ustiga krem корж, krem корж qilib terib olamiz. Oxirgi to'qqizinchi qavatidan keyin 10-qavatini biza ushoq qilib tashlaymiz va ustiga sepib olamiz. Qarabsizlarki, bizada bo'ylari baland, og'izda eriydigan, hidi butun uyga gurkiraydigan Napoleonimiz tayyor bo'ladi. Bu Napoleon 2 kun, 3 kun tursa ham qotib qolmaydi, mazasi o'zgarmaydi. Оригинальный retseptim yoqqan bo'lsa, сохранить qilib olinglar, hop.